To'pon balasi. Nuh alayhissalomning iymon etganlar bilan billa yasagan kemisi qiyin shartlarga chidamliq bo'lgan qattiq yog'ochlardan yasaldi. 3 qavatlik bo'lib, 2 yoki 4 yilda bitganligi. Ichida o't yiqilib par bilan harakatlanganligiga doir rivoyatlar bor. Ibn Abbosning rivoyat qilishicha, kemiga 80 kishi chiqqan. Odam alayhissalomning tavuti Jibril tarafidan kemiga ilinib, erlar bilan ayollarning orasiga qo'yilgan. Oyatda mundaq deydi: To'pon balasi to'g'risidagi buyruqimiz yetib kelgan va yer yuzidan suv etilib chiqqan chog'da kemiga hayvonlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilib olgan. Oilangdagilar bilan halok bo'lishi hukm qilinganlar. Ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Voila bilan o'g'li Kanon buning sirtida va iymon etganlar bilan kemiga chiqqan dedik. Uning bilan faqat ozg'ina kishilar iymon etdi. Oyatda o'tgan tannur kalimasi lug'atda tonur demakdir. Boshqa ma'nolarmi bor? Bu yerdan yo'lga chiqqan ba'zi olimlar Nuh alayhissalomning kemasining o't qaynagan bir qozonga ega par bilan harakatlangan bir kemiga ega ekanligini ilgari surdi. Boshqa bir oyatda kemiga chiqqanlar haqida mundaq xabar beriladi. Biz Nuhga bizning ko'z oldimizda vahiyimiz bo'yicha kema yasig'in. Bizning buyruqimiz yetib kelgan va tonurdan suv etilib chiqqan chig'ida hayvonlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilib olg'in. Oilangdagilarni ilib olg'in. Ularning ichidagi halok bo'lishga hukm qilinganlar buningdan mustasno. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida menga so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'pon balasida g'arq qilinadi deb vahiy qildik. Kemiga hayvonlarmi ilindi. Rivoyatga qaraganda Nuh alayhissalom yilon va chayonni kemiga ilishni xohlamagan. Lekin ularmi sening ismingni zikr qilganlarga chiqilmaymiz deb va'da bergan. Buningga binoan yilon va chayon tahlikasi oldida qolgan kishi xaloyiqlar Nuhga salom yo'llaydi. Oyatini xolis niyat bilan o'qisa, ularning ziyon zahmatidan qutulib qoladi. Nuh alayhissalom Allohning buyrug'i bilan kemiga chiqqanlarni chiqarib, tayyorligini bitkazgandan keyin to'ponning alomatlari ko'rilishga boshlagan. Oyatda bu boshlang'ich mundaq bayon qilinadi: Osmonning darvozalarini quyilib yoqquchi yomg'ir bilan ichivatdik. Zamindan buloqlarni etildirib chiqardik. Allah taqdir qilgan ularni g'arq qilib halok qilish ishiga binoan yomg'ir suvi bilan buloq suvi bir-biriga qo'shildi. Nuh alayhissalomning o'g'li Kanon kemiga chiqmaganlar qatoridan edi. Nuh alayhissalom oxirgi qatim nasihat qilgan bo'lsa-mu, hech foyda bermadi. Qur'on Karimda bu voqea mundaq bayon qilinadi: Nuh kemiga minishdan burun o'zidan yiroqda turgan o'g'ilni: "Ey o'g'lim, biz bilan birga kemiga chiqqin. Kofirlar bilan birga bo'lmagan" deb o'yladi. U: "Meni suvda g'arq bo'lishdan saqlab qoladigan bir tog'ning ustiga chiqib olaman" dedi. Nuh: "Bugun Alloh rahim qilgan odamdan boshqa hech odam uning jazolashidan qutulib qololmaydi" dedi. O'g'liga qilgan bu nasihat foyda bermaganida Nuh alayhissalom Rabbiga burilib, Nuh Parvardigorga duo qilib: "Parvardigorim, o'g'lim mening oilamdagilardan edi. Sen menga ularning nijot tepishini va'da qilgan eding. Sening va'dang albatta haqdir. Sen haqiqatan eng to'g'ri hukm qilguvchisan." Nuh alayhissalomning qavmiga badduo qilgandan keyin o'g'liga duo qilishi uning bir zallisi bo'ldi. Chunki Alloh taolo uni zolimlar uchun duo qilishdan to'sgan edi. Bu ahvol oldida johillardan bo'lmasligi uchun ilohiy ogohlantirish keldi. Alloh aytdi: "Ey Nuh, u men nijot tepishni va'da qilgan oilangdagilardan emas. Uning amali yomondir. Sen aniq bilmagan narsangni mendan so'ramagin. Men sening johillardan bo'lmasligingni nasihat qilaman." Nuh aytdi: "Parvardigorim, men bilmagan narsani so'rashdan sening panohingga sig'inaman. Agar menga mag'firat qilmasang, ziyon tortquchilardan bo'laman." Rivoyat qilinishicha, Nuh alayhissalom bu zallisi tufaylidan ko'p yig'lab ko'z yosh to'kkanligi uchun Nuh deyilgan. Nuh alayhissalom istig'for aytib xatoliqidan qaytdi. Ammo o'g'li kufrdan qaytmadi. Natijada ularning orasini do'lqin ayirib-da, u g'arq bo'lib ketdi. Bu yerda Nuh alayhissalom uningga iymon etganlar
va kemaga ilingan mahluqotlar ilohiy omonlikqa noil edi. Bu kema tog'lardek suv to'lqini orasida uzib ketdi. Alloh taolo mundoq deydi: kema ularni ilib tog'dek to'lqinlar ichida uzib boradi. Suvning tartilishi. Nuh alayhissalom kemaga chiqishdan burun o'ziga o'gitilgan muni duo bilan salomat qoldi. Jimi hamdu sana bizni zolim qavmdan qutqazgan Allohga xosdir degin. Hamda ey Parvardigorim, meni muborak manzilga tushirgin. Sen do'stlaringni eng yaxshi o'rinlashtirg'uchisan degin. Rivoyat qilinishicha, to'pon Rajab oyining 1-kuni boshlagan bo'lib, kema 6 oy suvda uzgan. Keyin Alloh taolo yer va osmonga amr qildi: zimin, suyingni yut. Bulut, tarqal deyildi. Bu ilohiy amr bilan suvlar tortildi. 10 Muharram Ashura kuni Judi tig'iga tushdi. Keyin Nuh alayhissalomga Alloh taolo tarafidan aytildi. Ya'ni Alloh aytdi: Nuh, sana sen bilan kemida billa bo'lganlarning bir qism avlodiga biz tarafdan nozil bo'lgan omonlik va barakat bilan kemidan tushkin. Ularning yana bir qism avlodini hayoti dunyodan bahramon qilamiz. Ondan ular bizning qattiq azobimizga duchor bo'ladi. Nuh alayhissalom va mu'minlar nijotga erishdi. Bu haqda Qur'onda mundoq deydi: biz uni va odamlar hayvonlar bilan liq to'lgan kemida uning bilan billa bo'lganlarni qutqazdik. Ularni, ya'ni biz qutqazgan kishilarni g'arq bo'lganlarning o'rinbosarlari qildik. Bizning mo'jizlarimizni inkor qilganlarni to'pon balasi bilan g'arq qildik. Muhammad, ogohlantiruvchilar, ya'ni payg'ambarlarni yolg'onchi qilganlarning oqibatining qandoq bo'ladiganligiga qarag'in. Yunus 73. Dunyoda falokat, oxiratda dardlik azob. Alloh taolo zolimlarning oqibatini Qur'onda mundoq bayon qiladi: ular gunohlari tufaylidan to'pon bilan g'arq qilindi, do'zaxga kirgizildi. Ular o'zlari uchun Allohdan boshqa hech qanday yordamchi topolmadi. Qurtubi tafsirda Hazrati Husayn raziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis sharifda mundoq deydi: ummatim kemaga chiqqanda bismillah deb, kemining mingishi va to'xtashi Allohning ismi bilandir. Shubsizki, mening Parvardigorim tavba qiluvchilarning gunohini haqiqatan mag'firat qiluvchidir. Mu'minlarga nihoyatda mehribondir. Hud 41 oyati bilan. Ular nihoyatda haqiqiy ravishda tonimidi. Qiyomat kuni zamin butunlay Allohning changilida bo'ladi. Osmonlar Allohning o'ng qo'lida qatlanib turadi. Alloh ularni, ya'ni mushriklarning sherik keltirgan narsalaridan pokdir va ustundir. Zümmar 67 oyatini o'qisa suvda bo'g'ilishdan aman qoladi. Payg'ambar alayhissalom safarga chiqqanda hayvonning ustiga minib bo'lgandan keyin 3 qatim takbir aytib, Alloh butun mahluqotlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kema va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Ondan sizlar ularning ustiga chiqqan chig'inglarda Parvardigoringlarning ne'matini aslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot paktur. Biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz degaysizlar. Zuhruf 13-14 oyatini o'qib mundoq duo qiladi: Rabbim, bu safarimda sendan yaxshilik, taqvoliq va bizni sening rozi bo'ladigan amallarni qilishga muyassar qilishingni tilaymiz. Rabbim, bu safarimizni oson qil va yiroqni yaqin qil. Rabbim, safarda yordamchim sen. Orqada qoldirgan avlodlarimni muhofazat qiluvchisan. Rabbim, safarning qiyinchiligidan, g'am qayg'usidan va qaytishimizda mollarimiz va avlodlarimizda yomon ahvollar bilan uchrashishimizdan sana sig'inaman. Payg'ambar alayhissalom safardan qaytgan chig'ida o'xshash duoni o'qib, buningga mundoq jumlani qo'shatdi: biz safardan qaytgan, tavba qilgan, qulluq qilgan va Rabbimizga hamdu aytgan kishilar biz. Olimlarning qarashicha to'pon umumidir. Butun yer yuzini suv qoplagan. Nishonjizodalik Muhiddin Mahmad nomli zot Mir'ati Koinot ismli kitobida mundoq deydi: kema to'xtaganda 80 kishi Madina Tusamanin shahrini qurdi.
Bu shahar Suk'i Samanin debmi ataladi. İnsoniyatning ikkinchi qitim ko'p qiqishi bu 80 kishidan boshladi. Nuh alayhissalomning cho'ng o'g'li Sam aqlliq va solih bir zot edi. Dadasidan keyin Sam vakil bo'ldi. Nuh alayhissalomning xayrlik duosiga noil bo'ldi. Solih insonlar uning nasldan keldi. Arab va Parislar uning nasldan ko'paydi. Yana bir o'g'li Hamdin Hind, Habash va Afriqliklar maydonga keldi. Yapastin Rus, Slav, Türk millatlarining maydonga kelganligi rivoyat qilinadi. Osiyoliklar va Bering bo'g'ozidan kechib o'tganligi taxmin qilingan Amerikaliklarning yerlik insonlari, qizil tanliklarmi ulardan ko'paygan. Zamonning o'tishi bilan diniy haqiqatlar yana unutildi. İnsanlar yulduz, quyosh va butlarga cho'qinishga boshladi. Mufassir Faxriddin Rozining bayon qilishicha, Qur'on Karimda Nuh alayhissalom o'z qavmida 950 yil jafo mushaqqatlik hayot kechirganligining xabar qilinishi payg'ambar alayhissalomga tasalli uchundir. Nuh alayhissalom jafo mushaqqatga uzun muddat chidamchanligi bilan ummatga sabr o'rniki bo'ldi. Ashura kuni Nuh alayhissalomning kemisi Ashura kuni deb bilingan Muharram oyining 10 kuni Judi teg'ida to'xtab, saq-salomat holda kemidan tushdi. Hazrati Nuh va mu'minlar Allohga shukr qilib, u kun ro'z tutdi. Ishib qolgan oziq bilan tamoq tayyorlab yedi. Bu sababdan u kun Muharram oyining 10 kuni sadaqa berish, tatliq narsalarni tarqitish va ro'z tutish sunnatdir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilib mundoq deydi. Ramazon oyidan boshqa eng savobli ro'z tutish Allohning oyi bo'lgan Muharramda tutilgan ro'zdir. Hazrati Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilib mundoq deydi. Bir odam kelib payg'ambar alayhissalomdan so'radi: "Ey Allohning elchisi, Ramazondan keyin qaysi oyda ro'z tutishga buyuriysan?" Payg'ambar alayhissalom javoban: "Agar Ramazondan keyin ro'z tutgan bo'lsang, Muharramda tut. Chunki u Allohga oid bir oydir. Uningda bir kun borki, Alloh bir qavmning tavbasini u kunda qabul qilgan. Boshqa qavmlarning tavbasi va duosini u kunda qabul qiladi" degan. U kun Ashura kuni. U qavm Musa alayhissalomning qavmi Bani Isroildir. Yahudilar bu sababdan Ashura kuni bayram qiladi. U kunda er ayol hammaylan go'zal yasinadi. U kunda Musa alayhissalom Allohga shukr niyati bilan ro'z tutgan. Buningga binoan bir qism Yahudilar payg'ambarlarga agishib, osh kuni ro'za bilan o'tkazadi. Bu kunning fazilatidan aytganda, Alloh taolaning Odam alayhissalomning tavbasini bu kunda qabul qilganligi va uni bu kunda Sapiyulloh qilganligi. İdris alayhissalomni ulug' bir makonga, osmonga bu kunda ilib chiqqanligi. Nuh alayhissalomni bu kunda kemidan chiqarganligi. Hazrati İbrahimni o'tdan bu kunda qutqazganligi. Tavratni Musa alayhissalomga bu kunda tushirganligi. Yusuf alayhissalomni bu kunda zindondan qutqazganligi. Yaqub alayhissalomning ko'zini bu kunda ochganligi. Ayyub alayhissalomning kesiliga bu kunda shifo berganligi. Yunus alayhissalomni beliqning qarnidan bu kunda qutqazganligi. Bani Isroil uchun Qizil dengizni yerib, bu kunda sog'-salomat dengizdan o'tkazganligi. Davud alayhissalomni bu kunda mag'firat qilganligi. Sulaymon alayhissalomga bu kunda mol-mulk va saltanat berganligi. Muhammad alayhissalomni bu kunda o'tmish va kelgusidagi gunohlardan mag'firat qilganligi rivoyat qilinadi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga hijrat qilgan vaqtda Yahudilarning ro'z tutganligini ko'rgan. Buning sababini so'rg'inida Yahudilar: "Bugun xayrlik bir kundir. Alloh bu kunda Musa va qavmi Bani Isroilni dushmandan qutuldirib, Fir'avn va askarlarini dengizga g'arq qilgan. Musa bu sababdan Allohga shukr etib, bu kun ro'z tutgan. Shunga bizmi tutyapmiz" degan. Buni anglagan payg'ambar alayhissalom: "Biz Musaga agishishda sizlardanmi texmi loyiq. Chunki haq dinlarning asosida ayrimchilik yo'q va uningga kelganlarga ishonamiz" degan.
Ondan keyin boshda o'zi bo'lib mo'minlar bilan billa Ashura kuni ro'za tutgan. Boshqa bir hadisda Yahudilarga o'xshab qolmaslik uchun bu ro'zani Muharramning 9 va 10 kuni yoki 10 va 11 kuni bo'lib eng az bo'lganda 2 kun tutishga buyurgan. Bu hadisning ruhiga asosan ibodatda bo'lsa-mu g'ayri muslimlarga o'xshab qolmaslik kerak. Hazrati Oysha radhiyallohu anha mundaq rivoyat qiladi. Quraysh jahiliya davrida Ashura kuni ro'za tutatdi. Payg'ambar alayhisalommo payg'ambar bo'lishdan burun ro'za tutgan. Bir muddat Madina bu Ashura ro'zasi davomlashdi. Ramazon ro'zasi farz bo'lganligidan Ashura ro'zasi insonlarning tanlashiga qilib, nafli ibodat holiga keldi. Ramazondan burun Ashura ro'zasiga vujuban davomlashganligi Buxoriy va Muslimning rivoyatlaridan bilinadi. Hazrati Oysha radhiyallohu anha mundaq rivoyat qiladi. Ramazon ro'zasi farz bo'lishdan burun Ashura ro'zasi tutiladi. Ramazon ro'zasi farz qilingandan keyin Ashura ro'zasini xohlaganlar tutdi, xohlamaganlar tutmadi. Hadis sharifda u kuni ro'za bilan o'tkazish haqida mundaq deyilgan. Kimki atdiganda bir narsa yegan bo'lsa, u kunning qolgan qismini yemay o'tkazsin, ya'ni bir narsa yemasin. Kimki ro'za uchun niyat qilgan bo'lsa, ro'zasini tamomlasin. Deyish orqali sunnat bo'lgan bu ro'zaning qanchalik fazilatli ekanligini ko'rsatib bergan. Nuh qavmining halok bo'lishining sabablari. Birinchi, kufr ichida bo'lib iymon etmagan va payg'ambarlarni inkor qilgan. Ikkinchi, butparast bo'lib butlarga cho'qinatdi va sherikka tashviq qilinatdi. Uchinchi, Nuh alayhisalomni xo'r ko'rgan va uningga osiylik qilgan. To'rtinchi, tafakkur va hakovir edi. Fiqirlarga razillar deb xitob qilatdi. Hikmat egalarini kichik ko'ratdi. Haqiqatan kibrlari sababidan yo'qsullar bilan bir yerda o'ltirishni ayib deb qarash. Halok bo'lgan qavmlarning asosliq nachar odatlaridan biri edi. 5. Ayollarda adab axloq va hayo deydigan narsa qolmagan. 6. Dunyo lazzatlariga qattiq berilib ketgan. 7. Shukr qilmaydi. Halbuki Allah Taala bergan ne'matlari uchun shukr qilishni va nonko'rlik qilmaslikni buyuruydi. Bir hadis sharifda shukr va sabr ahli mundaq sifatlangan. Ikki xislat bordurki, bular kimda tepilsa, Allah uni shukr qilguvchi va sabr qilguvchi deb yozadi. Bu ikki xislat tepilmagan kishi uchun bo'lsa, shukr qilguvchi va sabr qilguvchi deb yozmaydi. Kimki diniy savodda o'zidan ustun bo'lganlarga qarab, uningga bo'ysunsa va dunyolik ishlarida o'zidan to'van bo'lganlarga qarab, Allohning o'ziga bergan ne'matlarga hamd etsa, bundaq kishilarni Alloh shukr qilguvchi va sabr qilguvchi deb yozadi. Diniy savodlarda o'zidan to'vanlarga, dunyolik ishlarida o'zidan yuqori bo'lganlarga qarab, o'zining erishalmaganlarga ko'ngli yerim bo'lib, rozi bo'lmaganlar uchun Alloh shukr qilguvchi va sabr qilguvchi deb yozmaydi. Nuh alayhisalom ko'p shukr qilguvchi bir qul edi. Alloh Taala uning bu alohidligini butkul insoniyatni ilohiy ne'matlar oldida shukr qilguvchi bo'lishga tashviq uchun mundaq xotirlatadi. Nuh haqiqatan ko'p shukr qilguvchi banda edi. Nuh alayhisalom bir narsa yeb ichish va kiyinishga qadar butun harakatlarida davomliq Alloh Taologa hamd etadi. Bir narsa yegan va kiyim kiyganida bismillah deydi. Ya'ni Allohning ismi bilan boshlaydi. Yemek yegandan keyin va kiyimini solganida alhamdulillah deydi. Buning uchun Alloh Taolo uningga abadan shakura, shukr qilguvchi bir qul ismini bergan. Shukr bir qulning o'ziga ihson va baxsh etilgan ne'matlar oldida xursandlik bilan ularni ihson qilgan Rabbiga so'z harakati bilan xolisona qulluq qilishidir. Ya'ni shukr ne'matning haqiqiy egisini tunishidir. Sariyo Saqati hazratlari mundaq degan: kimki bir ne'matga erishib, uningga shukr qilmasa, u ne'matdan mahrum qoladi. Chunki Alloh Taolo Qur'onda mundaq deydi: ne'matga shukr qilsanglar, uni texmi ziyoda qilaman. Agar kuffarni niyat qilsanglar, mening azobim albatta bakmi qattiq bo'ladi, deb jakarildi.
Nuh alayhissalomning ba'zi aloyidliklari. Birinchi, xizmat ahli bo'lishi. Ikkinchi, dengizga echilishi va dengizdan foydalanishi. Uchinchi, ko'p shukr qilgan va sabrchan bir qul bo'lishi. To'rtinchi, ko'p istig'for aytishi. Nuh alayhissalomning payg'ambarligi 950 yil surgan bo'lib, bu uzun bir umrdan keyin vafot bo'lgan. Vafot bo'lish oldida avlodlarga Allohga ibodat qilishni davomlashtirishni vasiyat qilgan. Keyin o'g'li Samga: "O'g'lim, qalbingda zarra miqdorchilik sherik bo'lgan holatda qabrga kirma. Ya'ni bu holda vafot bo'lma. Chunki Alloh taolaning huzuriga mushrik beti kelgan kishiga hech bir uzr yo'qdir. O'g'lim, qalbingda zarra miqdorda kibr bo'lgan holda qabrga kirma. Chunki kibr ulug' Allohning yupug'idir. Alloh taolaga xos bo'lgan bir sifatni o'ziga loyiq ko'rgan kishini Alloh taolo jazolaydi. O'g'lim, qalbingda zarra miqdorda ya'is, ya'ni rahmatdan umid uzgan holda qabrga kirma. Chunki ozg'unlikqa tushgan kishilardan boshqasi Allohning rahmatidan umid uzmaydi. O'g'lim, sana la ilaha illalloh shahodat kalimasini buyuruyman. Chunki 7 qat osmon va 7 qat yer tarosining tarafiga kalima shahodatni yana bir tarafiga qo'ysa, kalima shahodat eg'ir keladi. Rivoyatlarga qaraganda Nuh alayhissalomning vafoti yaqinlashganda uningdan: "Ey Abul Bashir, ya'ni insonlarning otasi, uzun umr ko'rgan payg'ambar, dunyoni qandoq ko'rding?" deb so'rganida Nuh alayhissalom: "Dunyoni 2 eshiklik bir uyda ko'rdim. Bir eshikdan kirdim, yana bir eshikdan chiqdim" deb javob bergan. Nuh alayhissalom qumushdan bir uy, ya'ni Ka'ba yasagan. Uningga "Koshki o'zingga buningdan yaxshiroq bir uy yasagan bo'lsang-chu" deyilganida, o'lib ketadigan kishi uchun bumu ko'plik qiladi degan. Sherik, kufr va har xil zulm ostida 950 yilga yaqin bu uzun vaqt ichida xalqiga ko'rsatgan bu sabr toqat bilan o'zidan keyingi payg'ambar va ummatlarga o'rnak bo'lib, ilohiy iltifotga erishgan Nuh alayhissalomdan bizga qolgan eng go'zal miros sabrdir. Assalomu alaykum. Uningga salom bo'lsin.